герое assalomu alaykum o'zbek futbolining ixlosmandlari milliy bom kanaliga xush kelibsiz ayni damda o'z layklarini bosayotgan obunachilarimizga minnatdorchilik bildiramiz eng so'nggi futbol yangiliklarini o'tkazib yubormaslik uchun pastdagi obuna bo'lish yoki подписаться tugmasini bosib qo'ying siz tayyor bo'lsangiz biz boshladik italiya seriyasi 30 turning markaziy to'qnashuvida muxlislar rim derbisiga guvoh bo'ldi roma va Lazio bellashuvida bo'rilar uchu nol hisobida raqibni tormor keltirdi eldor shomurodov o'yinni to'liq zaxira o'rindig'ida kuzatdi mashhur sharhlovchi xayrullo hamedov o'z telegram kanali orqali legionerimiz haqida fikr bildirdi shomurodov va zaxira so'zlari bir ma'noni ifoda etadi rim derbisida ham eldor asosiy tarkibda yo'q maurning qutqaruvchisi oxirgi 15 daqiqada tushsa kerak ma'lumot uchun shomurodov so'nggi bor 4 dekabr kuni interga qarshi 90 daqiqa o'ynagan edi eldor shomurodov qaysi jamoada o'zini sinab ko'rishi kerak Kommentariyada o'z fikringizni qoldiring siz bilan milliy bom kanali bo'ldi sog' va salomat bo'ling